Telekanalimiz tomonidan 24-noyabrdan start berilgan omadli tomoshabin mega aksiyasi qizg'in davom etmoqda. Unda har kuni turli sovrinlar, qimmatbaho maishiy texnika jamlanmalari o'ynalib, g'oliblar aniqlanyapti. E'tiborlisi yutuqlar o'z egalariga 24 soat ichida yetkazib berilmoqda. Ana shunday kunlik o'yinlarda navbatdagi omadli sovrin Surxondaryo viloyatining Bandixon tumanidan qatnashgan tomoshabinga nasib etdi. Mening yurtim telekanali ijodkorlari uchun masofaning ahamiyati yo'q. Agarda siz telekanalimizda e'lon qilingan omadli tomoshabin aksiyasi g'olibi bo'lsangiz, 24 soat ichida sovg'angiz xonadoningizgacha yetkazib boriladi. Ayni paytda biz ham Termiz shahridan 3,5 soatdan ortiqroq vaqt mobaynida mana shunday yo'llardan o'tib, Bandixon tumanining Limonzor mahallasiga yetib kelmoqdamiz. Aksiyamizning navbatdagi g'olibi ushbu hududda istiqomat qiluvchi Guljamol opa Mustafaqulova bo'ladilar. Uy bekasi Guljamol opa 3 nafar farzandning onasi. Uy yumushlaridan ortib madaniy hordiq chiqarish uchun televizor tomosha qilayotgan ayol o'z vaqtidan samarali foydalanib, Mening yurtim telekanali orqali e'lon qilingan aksiyada ham o'z omadini sinab ko'rdi. Qarabsizki, chekka bir hududda istiqomat qilayotgan Guljamol opa bugun g'oliblar safida. Har doim shu Mening yurtim kanalini ko'rib borardim. Keyin shu aksiya o'yin boshlanganini ko'rib qoldimda, shu muntazam shu kelgan kodlarni tashab yutganlarni ham ko'rib, keyin qarab turdim, o'zim ham chiqdim. Shundan keyin hamma tabriklab boshladi. O'zi 50 million yutishni xohlab o'ynaganman, oxiriga doğru o'ynab 50 million yutib olish niyatim bor. O'yinda ishtirok etish oddiy. 16:00 da Mening yurtim telekanalini kuzatib, aksiyada qatnashing. Ajabmaski, bu gal ekranda aynan sizning raqamingiz paydo bo'lib, ism-sharifingiz e'lon qilinsa, biz esa va'da qilingandek sovg'alarni xonadoningizgacha yetkazib beramiz. Muqaddas Panjiyeva, Xolmat Ne'matlayev, Surxondaryodan.